kutilmagan holat. Sirojni hayron qoldiradi. Qo'rquvga soladi aka. Eshitaman. Afsona. Labay. Agar vaqtingiz bo'lsa, uchrashaylik. Bu juda muhim. Siz bilan gaplashadigan gapimiz yo'q. Makonni tashab keldingizmi? Axir nima qilsam o'sha yerda qilardingiz-ku? Yo biron nima bo'ldimi? Men singlimni qutqarib qolish uchun sizni bu yerga chaqirdim. Bizni ajrashtirmoqchimisiz? Bu qo'limdan keladi deb o'ylayapsizmi? Oson bo'lmasligi aniq. Chunki buning uchun insonda g'urur bo'lishi kerak. Siz esa g'ururingiz yo'q ekanligini isbotladingiz. Haqorat qilmang. Unda nima qilay? Umri davomida faqat jinoyat, qotillik, firibgarlik, tovlamachilik qilgan inson bilan turmush qurgan ayol haqida boshqa nima dey? Siz Sirojni pastkash, ablah inson ekanligini bila turib, unga turmushga chiqdingiz. Eng alam qiladigani nima bilasizmi? Nima ekan? Siz Siroj men bilan yurganini, meni yo'ldan urganini, oilamni buzganini bilib turib, unga turmushga chiqdingiz. G'ururi, or-nomusi, hamiyati bor inson shunaqa qiladimi? Akam sizni rashk qilib, yengiltakka o'xshatgani uchun ishonmadi dedingiz. Kechirmadingiz, to'g'rimi? Ha. Chunki bu menga og'ir botdi. Sirojcha esa menga yengiltak qizlarga qilinadigan munosabatni qildi. Menga yurib-yurib tashlab ketadigan qizlarga qaragandek qaradi. Aldadi, oilamni buzdi. Nima men kechirishim kerakmi? Siz akamni ikki og'iz achchiq gapini ko'tara olmay kechirmaysiz-u. Men Sirojni yillab meni aldab kelganini kechirayma? Kechiraymi? Hammasi o'tmishda qoldi, Joziba. Yo'q. Men uchun bu borada o'tmish, bugun, kelajak yo'q. Men uchun faqat qasos bor. Endi meni tushungandirsiz. Sirojni sizga qilganlarini oqlamayman, Joziba. Qani, imkonim bo'lsa-yu, o'sha qalbingizdagi alamni, g'azabni yo'qota olsam. Imkoni bor. Qanday? Qilasmi? Qo'limdan kelsa albatta qilaman. Qo'lingizdan keladi. Birgina harakatingiz bilan ichimdagi g'azabni, qasosni yo'qotishingiz mumkin. Ajrashasiz. Seni sevmayman. Shunchaki o'yin qildim. Kamronni rashqini qo'zg'atish uchun sendan o'yinchoq qilib foydalandim deysiz. Sen shunchaki vosita bo'lding. Aslida sendan nafratlanaman deysiz. Keyin ajrashishga ariza berasiz. Ajrashasiz. Qiyin ish emas. Demak, siz voz kechmaysiz, ha? Yo'q, voz kechmayman. Siz bilan ishim yo'q. Men Sirojni ko'ksiga pichoq sanchaman. Yonida tursangiz, qoni sizga ham sachraydi. Uzoqlashsangiz, zarar ko'rmaysiz. Qoching, Afsona. O'zidan boshqa hammaga baxtsizlik keltiradigan inson yonidan qoching. U meni oilam. Men aytadiganimni aytdim. Qolgani o'zingizga havola. Xayr.
tushing. Afsona. Nega men bilan gaplashishdan qochyapsiz? Nimalar qilayotganingizni bilasiz-a? Nima qilibman? Nimani nazarda tutyapsiz, Zahro? Sirojga turmushga chiqdingiz. Oila qurdingiz, to'g'rimi? Endi boshingizda yeringiz bor. Nega Kamronni tinch qo'ymayapsiz? Nega hali ham uni unutmayapsiz? Nega u bilan uchrashyapsiz? Adashyapsiz. Men Kamron aka bilan uchrashganim yo'q. Qo'ysangiz-chi. Tunnelda gaplashib turganingizni ko'rdim. Kamronga nimalar dediz bilmadim-u. Lekin uni xayollarini tark etmayapsiz. Niyatingiz nima, Afsona? Hech narsa. Kamron bilan zarracha ishim yo'q. Yolg'onchi, ikki yuzlamachi, nomussiz. Qadingni oshma, xo'pmi? Avval gap nimada ekanligini aniq bilib, keyin gapir. Kamron bilan meni umuman ishim yo'q. Tunnelda ham u meni yo'limdan chiqdi. Men esa unga hammasi tugaganligini aytdim. Aldayapsan. Menga rostini ayt. Senga haqiqat kerakmi? Haqiqat kerakmi? Ha, men Kamronni hali ham yaxshi ko'raman. U ham meni sevadi. Unuta olmayapti. Unuta olmaydi ham. Senga aytgandim. Men ogohlantirgandim. Men uni tark etgan taqdirimda ham Kamron seni tanlamaydi degandim, esingdami? Mendan haqiqatni so'rading. Aytdim. Afsona. Yaqinda Kamron bilan to'yimiz bo'ladi. Men Kamronga turmushga chiqyapman. Tabriklayman. Baxtli bo'linglar. Baxtli bo'lamiz albatta. Agar sen bizni tinch qo'ysang. Aslida men senlarga shu gapni aytishim kerak. Meni tinch qo'ylaring. Kamron ham, sen ham meni umuman bezovta qilmalaring. Tunnelda Kamron qarshimdan chiqdi. Endi esa sen. Meni sizlar bilan ishim yo'q, Zahro. Kamron yana yo'lingdan chiqqan taqdirda ham u bilan gaplashma. Endi uni sevmasligingni ayt. Afsona, uni butunlay qo'yib yubor. Men uni ushlab turganim yo'q. Lekin Kamron sendan chiqib keta olmayapti. Bu meni muammoim emas. Sen meni tushunmayapsan, Afsona. Men aytmoqchimanki, aytma. Hech narsa dema. Senga hisob berishim ham shart emas aslida. Bu yerda nega sen bilan gaplashib o'tiribman o'zi? Sen bilan hali gapimiz tugagan yo'q. Meniki tugadi. Afsona. Hali yana uchrashamiz. Meni mehribon, qadrdon akajonim. Suvga tikilib nimalarni o'ylayapsiz endi? Boshqalarga ayta olmagan dardlarimni aytibman. Masalan, nima haqida gaplashyapsiz? Umrimda birinchi marta mana shunday qattiq qo'rqyapman.
Nima sizni bunchalik qo'rqityapti aka? Sen, akam, oyim, oilam. Haqiqiy aktyor siz aka. Mehribon, g'amxo'r farzand rolini ham zo'r o'ynab qo'yasiz-da. Balki ishonmasligim mumkin. Lekin rostdan ham qo'rqyapman. Senga nimadir qilishsa, o'zimni aslo kechira olmayman. Akamga zarar yetkazishlarini umuman istamayman. Oyim hozir qattiq istirobda. O'ziga shoshmang. Bo'ldi. Bu gaplaringizni eshitishni umuman istamayman. Meni nega chaqirgandingiz o'zi? Gaplashkim keldi. Nimaga? Bir oila sifatida. Aka singil kabi gaplashkim keldi. Meni nega vakima qilib chaqirdingiz? Ahvolim yomon, tez yetib ketib qo'rqitishga balo bormi? Qo'rqdingmi? Vahimali gapirganingizdan keyin qo'rqamanda. Demak, akamga nimadir bo'lgan deb qo'rqding. Demak, meni haliyam yaxshi ko'rasan. Aka. Ke, gaplashaylik. Nimani? Bolaligimizni, tashvishsiz damlarimizni. Aka, meni muhimroq ishlarim bor. Qayerga ketyapsan? Qanchalik xudbin odam ekanligingizni bilasizmi? Nimaga bunday deyapsan? Bolalikni eslagilar kelib qopti. Jozibani ham muhim ishlari bordir. Nimalardir qilayotgandir deb o'ylamaysizmi? Nimanidir istadingizmi, tamom. Hamma o'sha istagingizni bajarishi kerak. Bundan keyin har nimaga bezovta qilavermang. Tushundingizmi? Kim bilan gaplashayotganingni unutma, Joziba. Men akangman. Ishinga kelsak. Nima qilayotganingni yaxshi bilaman. Afsonani oilasini buzishni istayapsan. Afsonani emas. Srochno. Buni afsonani o'ziga ham aytdim. Afsona bilan gaplashdingmi? Uni o'zi men bilan gaplashdi. Kafeda yo'limni to'sdi. Shundoqqina qo'limda mahkam ushlab joyimga o'tqazdi. Avzoyini ko'rsangiz-da, qo'rqinchli. Nima dedi senga? Sen nima deding? Aytarli hech narsa. U bilan gaplashadigan gaplarimiz yo'q edi. Chunki shundoq ham hammasini siz aytib bo'lgansiz. Afsona nima dedi? Siroch haqida gapirdimi? U hech narsa qilmas ekanmi? Namuncha qo'rqasiz shu Sirochdan, ha? O'zim uchun emas. Sen uchun qo'rqyapman. Uf, yana o'sha gapmi? Ey. Joziba. Joziba. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, singlim. Yaxshimisiz? Qani, o'tiring. Marhamat. Xo'sh. Nega bu yerga chaqirdingiz? Tinchlikmi? Agar Umidaning ahvoli haqida so'ramoqchi bo'lsangiz, hozircha yangilik yo'q. Yo'q. Men sizdan boshqa masala bo'yicha yordam so'ramoqchi edim. Qanday masala? Meni bir qo'shnim bor. Xo'sh. Ismlari Jannat. Jannat? Shu ayol o'g'lini qidiryapti. Nega qidiradi?
bir paytları qattiq sinovlarga dosh bera olmay. Bolasini mehribonlik uyiga topshirgan ekan. Qanchalar vahshiylik. Ona qanday qilib o'z farzandidan ketishi mumkin? Majbur bo'lgandim, deyapti. Birinchi turmushidan erta ayrilgach, ikkinchi marta turmush qurishga majbur bo'lgan. Lekin ikkinchi eri bolasini sig'dirmagan. Uni har kuni urgan. Do'pposlagan, haqoratlagan. Haqorat qilgan. Ha, shunday. Bu o'g'limning ruhiyatiga ta'sir qilardi. Erim ham uni uradigan odat chiqardi dedi. Katta tayoq bilan. Avval oyog'iga, keyin qo'llariga. Yosh bola-ku deb ayabam o'tirmasdi. Juda vahshiylik qilgan ekan. Jannat opa, men hech narsa qila olmasdim. Ojiz edim dedi. Devorga suyanganicha kaltaga yetgan o'g'liga ko'zida yosh bilan tikilib turardi xolos. Keyin o'g'ay otani zulmiga azoblariga chiday olmay bolasini mehribonlik uyiga topshirgan. Siz qayerdan bilasiz? Qayerda u? Kim? O'g'limi? Jannat opani o'zi qayerda? Aytdim-u, men bilan qo'shni bo'lib yashaydi. Hoziroq uchrashtiring. Xo'p. Bugun. Xo'p. Men bilan yuring unda. Ketdik. Siz mashinaga chiqib turing, men hozir. Sher. Eshitaman aka, yaxshimisiz? Yaxshimasman. Qayerdasan? Ko'chada man aka. Tinchlikmi? Topdim shekilli uka. Onangizmi? Uka onamni. Yaxshi-ku. Ismi onamni ismi bilan bir xil ayol bor ekan. Taqdiri ham onamni taqdiriga o'xshash. O'g'lini ismi ham Mardon ekan. Bunchalik tasodif bo'lishi mumkin emas-ku, to'g'rimi? Bu dunyoda hech narsa tasodif emas aka. Demak, onangiz tirik. Ketyapman, sher, ketyapman. Boring. Bardam bo'ling aka. Rahmat. Xizmat yo'qmi? Balki birga borarmiz. Aka jon deb borardim-u, ammo kelinizni mazasi yo'q. Ha? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Umida, a? Tinchlik, tinchlik aka. Bu haqda keyin gaplashamiz. Xo'p. Uzr aka. Mayli, mayli. Kayfiyatingiz yaxshi emas-ku, Zahro xonim. Bu yerda nima qilyapsiz? Shu savolni men sizga berishim kerak. Meni ta'qib qilyapsizmi? Nega ta'qib qilishim kerak? Bilmadim. Men doim shu yerda qahva ichaman.
deyarli har kuni kelaman. Sizni bu yerda umuman ko'rmaganman. Shunga o'yladimki, bu bir tasodif. Tasodifmi? Hmm. Nima ichyapsiz? Oddiy ichimlik. Sizga maslahatim, o'tkirrog'idan iching. Nima uchun? Chunki yaqinda shunaqangi voqealar sodir bo'ladiki, ko'nglingiz o'tkir ichimliklarni tusab qoladi. O'shanda qiynalmaysiz. Aynan nimalar bo'ladi? Xo'sh, masalan, Siroch bilan Afsona ajrashadi. Ularni oilasi barbod bo'ladi. Bu siz uchun yaxshimi, yomonmi bilmayman. Ammo baribir ta'sir qiladi, to'g'rimi? Hali ham o'sha fikringizdan qaytmadingizmi? Yo'q. Menga farqi yo'q. Bunaqaga o'xshamayapti. Menga nega bu haqda gapiryapsiz o'zi? Meni nima aloqam bor? Chunki Sirochni Afsonaga uylanishiga aynan siz sababchisiz, Zahro xonim. Akamni ham Afsonadan ayirdingiz. Yana eski gaplarni qo'zg'amaylik. Men keta qolay. Bu gaplardan qochib qutula olmaysiz, Zahro. Menga yordam bersangizchi? Arzimagan yordam. Qanday? Men har kuni Siroch bilan uchrashishim kerak. Siroch uchun tasodif. Siz bilan men uchun esa kelishuv. Ya'ni Sirojni siz uchun kuzatishim kerak. Tushundingiz? Xuddi shunday. Menga yordam berasizmi? Demak, hozirgi uchrashuvimiz tasodif emas. Yo'q. Sizni kuzatib yurgandim. Qo'ng'iroq qilib tusholmadim. Kuzata-kuzata shu yerga kelganingizni ko'rdim. Mana gaplashib o'tiribmiz. Kuzatishga juda usta ekansiz. Sirojni ham o'zingiz kuzatsangiz bo'lmaydimi? Yo'q. Chunki siz Zahrosiz. U esa Siroch. Xo'sh, menga yordam berasizmi? Mayli. Va nihoyat siz bilan kelishdik. Balki niyatingizdan qaytarsiz, Joziba? Yo'q, qo'ying. Yaxshigina gaplashib o'tiribmiz. Men uchun ijobiy qiyofadagi Zahroga aylanyapsiz. Tasavvurim o'zgarishni istamayman. Joziba, agar ko'nglingizga olmasangiz, bitta gap aytaman. Sizga jahldor, g'azabnok ko'rinish umuman yarashmas ekan. Adashdingiz. Bu jahldor emas. Qasoskor qiyofa. Hmm. Menga juda ham yarashadi. Qo'ng'iroq qilaman. Yordam berasiz deb umid qilaman. Sog' bo'ling. Kelavering. Bu bizning uyimiz. Men hozir janata pancha qirib kelaman. Shoshmang. Tinchlikmi? Ko'rinishlar qanday? Juda chiroyli ayol. Sizga juda o'xshaydilar. Singlim, meni kechirarmikan? Bu nima deganingiz? Onangiz sizni aslo aybdor deb hisoblamaydi. Hammasiga o'zim aybdorman deb hisoblaydi. Bolamni onasiz o'sishiga mahkum qildim. Ona mehriga zor qildim deydi. Bugun jannat opamni yuragini bir necha yil davomida qiynab kelgan darddan qutqaring.
İçkariga kirib turing, men hozir. Xo'p. Voy, Nilufar. Assalomu alaykum, Jannat xola. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Sizlarnikiga ketayotgandim. Issiq ovqat olib ketayotgandim, oling. Rahmat. Tinchlikmi, qizim? Tinchlikmas, topa. Ay, nima bo'ldi? Sanjarjonga bir narsa bo'ldimi? Yo urushib qoldinglarmi? Nima qildi? Jannat opa. Biznikida sizni bittasi kutyapti. Kim, qizim? Bir odam. Ay, kim? Menimcha sizning o'g'lingiz. Nima? Onasi yoshligida mehribonlik uyiga tashlab ketgan. O'gay ota qo'lida qiynalgan. Onasining ismi ham Jannat. O sizni o'g'lingiz, opa. Ay, bola jonim, nima deyapsiz? Keldimi? Keldi, opa. Yo'q. Keldi. Qani? Qizim, nimalar deyapsiz? Kelavering. Qizim. Voy, astagfirullah. Voy. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sen mardonmisan? Sen meni o'g'limmisan? Sen mardonmisan? Memma. Sen meni o'g'limmisan? Bolam, bolajonim. Oling o'rgilsin. Sen meni. Mardonim, o'g'lim. Oya. Bu siz misiz, oya? Sizni nihoyat topdim. Nihoyat topdim, oya. Bola jonim. Bola. Oya. Jonim bolam. Yetkizganingga shukr. Bola jonim, hidlaring o'sha jon bolam. Oy jon. Oy jon. Sanjar aka. Keldingmi? Jannat opani qanchalik quvonganini ko'rsangiz edi. O'g'lini topdimi? Ha. Onaga yaratganini ham rahmi keldi shekilli. O'g'li bilan juda oson yuzlashtirdi. Hozir shu yerdami? Ha.
ona bola gaplashyapti. Unda opani tabriklab kelay bo'lmasam. Ko'raychi, o'g'li qanaqa odam ekan. Hozirmas dadasi. Ona bolani bir-biriga aytadigan gaplari ko'p, savollari ko'p. Ularni yolg'iz qoldiraylik. Meni dadasi dedingmi? Ha. Axir Xadima ota bo'lasiz. Qalay? Biz o'g'ilcha. Ko'p bezovta qilmayaptimi? Yo'q. O'zimga o'xshagan qilli. Ha. Sizga o'xshagan. Boraver, ishingni qilaver. Ha. Qani oğlum, çaydan al. Çaydan al. Rahmat. Sizge bir neçe savollarım var ayı. Bilemem bolam. Nege meni taşlap gettiz demoqchisa? Nege ayı? Nima uchun? O'sha qilmishim uchun haligacha o'zimdan nafratlanaman. Qo'rqqandim. Otangni kaltaklari, xulqi yomonligi senga ta'sir qilishidan qo'rqqandim. Ta'sir qilishidan qo'rqqandim. Nega meni tanlamadingiz? Nega? Nega o'sha ablahni tashlab meni tanlamadingiz oyi? Qanday yashayman deb qo'rqdim bolam. Qo'rqoqlik qildim bolam. Siz meni mehribonlik uyiga tashlab ketgansiz. Hayotim qanchalik og'riqli o'tganini bilsangiz edi oyi. To'g'ri. Och qolmadim. Kiyishga kiyimim, yeyishga nonim bor edi. Ammo qalbim bo'sh edi oyi. Bola jonim. Har kuni, har lasada eshikka qarardim. Mehribonlik uyida eng quvonchli lahza nimaligini bilasizmi oyi? Seni ko'rgani kelishdi deyishsa, o'sha eng quvonchli lahza bo'ladi. Ota-onasi yoki biror qarindoshi yo'qlab kelgan bola eng baxtli bola edi, oyjon. Har kuni tarbiyachi opamiz xonaga kirib, kirganida unga umid ko'zlari bilan termilardim. Jonim, bolam. Onang keldi, Mardon. Seni olib ketgani keldimikan deb ko'zlariga tikilardim, oyi. Gapirma, bolam. Gapirma. Ammo aytmasdi. Menga qarab qo'yardi-yu. Mehribonlik uyida bir necha yil umrim sizni kutish bilan o'tib ketdi, oyi. Nega? Nega? Esingdami, seni ko'rgani borgandim. Ha. Senga olma olib borgandim. Eslaysanmi? Olma olib kelgandingiz. Bir cheti ozgina qurtlagan olma. Bolam. Qurtigan olma toza olma bo'ladi. Chunki unga dori sepilmagan degandingiz. Shuncha yil o'tdi oradan. Qanchadan qancha mevalarni yedim. Lekin o'sha olmaning mazasi hali ham og'zimdan ketgani yo'q, oyi.
mehribonlik uyida keyin o'sha olmani ko'rmadim, yemadim. Lekin kutdim, rosa kutdim. Kimnidir qo'lda olma ko'rib qolsam, oyim keldimi deb so'rardim. Nega? Nega kelmadingiz, oyi? Nahotki bolamni ahvoli nima bo'ldi deb meni sog'inmayotganmikan, meni qo'msimayotganmikan deb o'ylamadingiz, oyi? Nega, oyi, nega? Bolam, men... Nega, oyi? Nega? Nega, oyi, nega? Bilasizmi? Men borgan joyda ko'p bolalarni ota-onasi o'lgan. Shuning uchun ular o'sha yerda edi. Ammo siz, ammo siz tirik edingiz-ku, oyi. Yashatgandingiz-ku, oyi. Bordim, bolam, bordim. Ammo topolmadim. Topolmadim. Nima qilay? Yo'q. Siz qidirmagansiz. Siz izlamagansiz, oyi. Faqat o'sha noshud eringizni degansiz. Nima qilaman o'sha bolani degansiz? Yo'q. Boshimga. Boshimga balo bo'ladi dedingiz, oyi. Kerakmas dedingiz, oyi. Nega bunday deysan, bolam? Biror daqiqa yo'q ediki seni sog'inmagan, seni qumsamagan, seni deb yig'lamagan bo'lsam, men seni doim islardim, bolam. Doim. Ko'p kutdim, oyi. Uzoq kutdim. Bora-bora kutmaydigan bo'ldim, oyi. Hammasini unutishga qaror qildim. Yuzini unutayozgan onamni, uning mehrini, hammasini unutishga urindim, oyi. Lekin men unutolmadim. Meni kechir, bolam. Gunohimdan kech, bolajonim. Kechir. Kechir. Nilufar. Nilufar. Ho. Biyakki. Jannat opani o'g'li qattiq-qattiq gapiryapti. Tinchlikmikan? Yo, borib xabar olsammikan? Yo, dadasi. Ha. Mardon akani qattiq gapirishga asosi bor. Uzoq yil ona mehridan mosuvo bo'lib yashadi. Qanchalik qiyinligini men yaxshi bilaman. Meniku onam o'lgan. Ammo Mardon akaniki tirik. Tasavvur qiling. Onangiz tirik bo'la turib, sizni tashlab ketsa-yu, umuman yo'qlamasa. Bu qanchalik alamli bo'ladi. To'g'ri. Jannat opa bunday qilmaslik kerak edi aslida. Lekin baribir bilasan-ku. Kimnidir ayblash oson sanjar aka. Jannat opa boshidan o'tkazganlarini menga gapirib berganlarida dahshatga tushdim. Shunchaki eshitganim o'zida yo'q dahshatga tushdim. Jannat opa esa boshidan o'tkazgan. Har kuni kaltak, haqorat, zug'um. O'g'lini bu azoblar ichida yashashini istamagan. Oyi, baribir meni mehribonlik uyiga tashlab kelmasligingiz kerak edi. Bolam meni qiynab yubordi. Axir men yetim emas edim-ku. Meni tirik onam bor edi-ku, oyi. Endi chora qolmagandi. Men qo'rqoqlik qilganman. Tan olaman. Meni kechiring, oyi. Shu paytgacha sizni izlab kelmaganim uchun
Beni kaçırın ayı. Seni ayıplamayayım ben balam. Ayıplamayayım ben. Ayı. Geçir, ayı. Geçir. Şu petkeçe sizini izlemeyen müçür beni geçirin ayı. Seni ayıplamayayım ben balam. Günahın yok. Bar ayı. Aybım bar ayı. Bu kısmette sizini izlep topuşum geri yedi ayı. Başına kıdırdım. Ama kuş bitken ikensiz top almadım. Kiyinese hayat beni kuşa attı. Har qadamı tikan, nonu qattiq. Sinovlari ko'p ko'chaga quldim, oyi. Shu ko'chada tog' o'zimni yo'limni topib olmaguncha ancha yil o'tib ketdi. O'zimni o'nglab olgach yana sizni izlab topmoqchi bo'ldim. Ammo men qo'rqdim oyi. Qo'rqdim. Topsam oyim meni kechirmasa. Kechirmasa-chi deb qo'rqdim oyi. Kamron aka bilan uchrasha olmayman. Siroj akam noto'g'ri tushunadi. Joziba, qayerdasan? Ko'chadaman, nima gap? Uchrashishimiz kerak. Ona bo'lsang, nimaga Imron qayerda ekanligini mendan so'rayapsan? Do'stingiz qanaqa qarorga keldi? U xotinini asrab qolmoqchi. Farzand birga bo'lar deyapti. Agar qarshi bo'lmasangiz, bir savol bersam maylimi? Nima so'ramoqchisiz? Hech qachon rozi bo'lmayman. Qo'lingdan kelganini qil. Afsona bilan aslo ajrashmayman. Sevgan edim, sevmadılar, sevmadılar. İşongan edim, aldadılar, aldadılar. Ko'nglim bilan oynadılar, oynadılar. Afsonaga aylandı sevgim. İşq yo'lida kuyganimiz, baxt uyida yurganimiz. Afsona, afsona, afsona.